Sasha Bolgarskisanmisan? Aman. Bitta ish bor. Uzum daraxti tagida ko'rishamiz. Uzumlar ham pishib ketyapti. Ortiqcha harakat qilma. Qurolim bor. Nima gap? Ismat, sanmisan? Имя Ismat, кличка Sasha Bolgarskiy. Haqiqatdan o'xshaysan lekin. Nima gap? Короче, bittasiga pul bergandim, shuni ola olmayaptim, olib bering. Подстава. Bilmayman, u nima, bilmayman, olib bering. Ketdik. Братишка, Assalomu alaykum. Ustidan 400 ming so'm qarzing bor ekan. Pulim yo'q hozir mani. Man kimligimni bilasanmi? Kimsiz? Sasha Bolgarskiy. Hozir bermasang, problema bo'lishi mumkin. Tushunding? Oy! Oy! Shu ota bobong usta bo'lganda nima qilasan degan ishlarga qo'shilib, Ismat, aptingga qarab urib jilli etibsan, ko'zlari ham ko'karib ketgan. Taktika o'xshamadi, bo'lmasa o'zim bileydim. San taktikang bir-bir o'xshamaydi, yetmas, iltimos. Endi taktikam o'xshaydi. Chunki AWP oldim bitta. Snayper. Bittada kallasidan uraman. Qani? Qimirlamang. Qimirlamang, o'lib ketasiz. Nimaga, tinchlik? Mashina kalitini menga topshirib, сразу o'zingiz chiqib keting mashinadan. Sabab? Подстава bo'ladi, mashinangiz mani nomimga o'tadi. Tavba, nimaga jilli billayapsiz, mabodo? Jilli o'xshayapmanmi? Ha? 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 Problema kerakmi? Tavba, astag'firullah. To'xta. Hatto man tushdik. Mana aka, доставка ngiz keldi. Qanaqa baron bu? Bu aka bars balonlari jahon poligonlarida sinovdan o'tgan, 200% sifat nazoratida, birinchi rezina texnika zavodlarida ishlab chiqarilgan. Zo'r пробег beradi. Zo'r qilib sumum talab aka. Bo'ldi uka, bor, rahmat. Доставка ning pulichi? Доставка ning puli yo'q. Mani kimligimni bilasanmi? Kimsiz? Sasha Bolgarskiy. Eh. Mangimga. Доставщик ga ham kuchim yetmadi.